Arktika doirasi, minus darajalar, minglab kilometr yo'l va javob 3-1. Bu Manchester City'ning oxirgi mavsumdagi eng og'riqli zarbalaridan biri. Assalomu alaykum. Bugun biz Manchester City nima uchun Norvegiyaga borgan muxlislarga pulni qaytarishga majbur bo'lganini va bu qaror ortida qanday chuqur muammo yotganini aniq faktlar bilan tahlil qilamiz. Bizni qo'llab-quvvatlash uchun videoga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Seshanba oqshami, Chempionlar Ligasi. Bodo Glimt, Manchester City. O'yin boshida hammasi joyida edi. 3-0 hisobidagi natijaga qaramay, City hali taslim bo'lgani yo'q edi. Bu urinishlar o'zini oqladi. Ryan Cherki oradagi farqni kamaytirib, hisobni 3-1 holatiga olib keldi. Ammo bu ustunlik juda qisqa bo'ldi. Bir necha daqiqadan so'ng Rodri qizil kartochka oldi. Aynan shu lahzada City'ning o'yini sindi. Nazorat yo'qoldi. Intizom buzildi va norveglar buni kechirmadi. Yakuniy hisob 3-1 va Manchester City Arktikada parchalanib ketdi. Bu mag'lubiyat Manchester Unitedga qarshi derbidagi yutqazishdan keyin keldi. Ya'ni bu tasodif emas. Bu ketma-ket muammolar zanjiri. Pep Guardiola o'yindan keyin ochiq aytdi. Bizda hozir hamma narsa noto'g'ri ketmoqda. Pep bunday gaplarni juda kam aytadi va bu jumla City ichida jiddiy inqiroz borligini ko'rsatadi. O'yindan keyin Manchester City futbolchilari keskin qaror chiqardi. Norvegiyaga borgan 374 nafar muxlisning chiptalari uchun to'langan pullar qaytariladi. Sardorlar guruhi Bernardo Silva, Ruben Dias, Rodri va Erling Haaland bayonot berdi. Bizning tarafdorlarimiz biz uchun hamma narsani anglatadi. Bodoga kelish oson emas. Qattiq sovuqda bizni qo'llab-quvvatlagan muxlislar uchun chiptalar narxini qoplash biz qila oladigan eng kam narsa. Bu bayonot samimiy. Ammo u bitta haqiqatni ochib berdi. Jamoa hozir o'ziga ishonmayapti. Rasmiy muxlislar klubi vakili Kevin Parker ham bu qarorni olqishladi. U Bodoga borish qanchalik qiyin ekanini va sovuq sharoit muxlislar uchun qanchalik og'ir bo'lganini alohida ta'kidladi. Endi faktlarga qaraymiz. So'nggi 7 o'yinda Manchester City 2 marta g'alaba qozondi. Bu juda past ko'rsatkich. Premier Ligadagi so'nggi 4 ta o'yin, 3 ta durang va Manchester Unitedga qarshi derbidagi mag'lubiyat. Bu chempionlikka da'vogar jamoa uchun xavfli signal. Norvegiyada to'liq 90 daqiqa o'ynagan Tijani Einders Sky Sports News'ga shunday dedi. Hozir biz zaifmiz. Biz avvalgidek ishchil emasmiz. Bu ustida ishlashimiz va iloji boricha tezroq bu holatdan chiqishimiz kerak. U yana bitta muhim fikrni qo'shdi. Eng muhimi qiyin damlarda bir guruh bo'lib birga bo'lish. Endi savol bitta. Bu mag'lubiyat Manchester City'ni uyg'otadimi? Yoki bu mavsumdagi eng katta qulashning boshlanishimi? Javob keyingi o'yinlarda. Va aynan shu sabab bu mavsum hal qilinchi pallaga kirib bo'ldi.